My dear friends, today we will take a view. Paket boshlovchilarga o'xshab gapiramiz. Ha. Assalomu alaykum. Hey. Assalomu alaykum. Efirda Allo Pro TV. Va sizning qarshingizda Haysiljon va Mahliyo hamda Kamron Ismoilov. Aziz. Voy, bular ovozni qara, sal yig'ib, dramatik. Bo'ldi. Hozir biz oladigan videomiz nima edi? U 10 dan 10. U 10 dan 10, lekin U 10 dan 10, lekin ko'p tualetga boradi. u 10 dan 10, lekin u o'zbekcha emas. Yozga vashi pofik. Naborot har xil bo'lsa yaxshi bunga. Qaytanga har xil millatniki bo'lsa, bu haftasiga o'zbekcha, tojikcha, grechka. Men o'zbek emasman, o'zi ahmoq. Ahmoq. Sen o'zbek emassan, sen Xitoyliksan. To'ppag'imdan past, aziz yaramas. U undan 10 faqat beparasatda, nima qilishni bilmaydi, nimaligini ham, nima qotganini ham bilmaydi. Lekin qilib ko'rgisi keladi. U 10 dan 8. Kim aytdi? Ona ta'riflayapman, sen o'zing ta'rifla. Sen bu seni menga Tushunmabdi. Ha, sen tushunmabsan. U 10 dan 10 faqat erkatoy. U 10 dan 100. Naborot qancha ko'p erkalik qilsa shuncha yaxshi-yu. U 10 dan 10 Kamron. 10 dan 100. Chunki anaqa men hayotimda ko'rgan eng yaxshi o'g'il bola do'stimsan. Do'stni do'st ekanligin U 10 dan 10, lekin Masalan, hazil qilyapti, ammo qo'yadi shuni, qo'yadi. Qo'ymaysan. qirishini qaragan. Chiqara menga. Bo'ldi, kech bo'lganda hozir jillarni uyg'otib yuborsanglar, bizni bezovta Anta kamera bor, 2 uyning ustidan mana shu yerda meni urib o'ldirib qo'yishing sal qoldi, yozib bersam 10 milliondan ishtirok to'lattiraman. Bir umrga keyin qolib ketasanlar. Qamoqqa tiqib yuboraman. Ichingdan aslida shantaj ekansan, sen o'rtoq. Shantaj ham gapmi? Bitta 16 olib bertiraman, uy olib bertiraman, mashina olib bertiraman, vashing Voy, sen boraman. shantaj emas, ko't ekansan, o'rtoq. Ko'p deganing uchun ham adin ishtirok. Haqoratlash. Men debman, mana shu o'chirganlar. Agar insoniylik qattiq qolib, burun. inson mayli, mana bitta hozir sen meni yo'q, videoga olayotganing uchun noroziman deyman, yozib beraman, unga ham ishtirok uradi. Hazillashdim. Sen bu ketishingni mana shunaqa yolg'iz qolib ketasan butun umr. Qo'ling bahs qilganing uchun ham yozaman.